Zo'r. Hozirgi bilan shabboda salqin havo mazza qiladi. Oilangiz olib kelsangiz. Oilaviy. Vay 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 vay, bunaqa chiroyli havoda, ohalikda oilaviy o'tirish. Hojonani ohalik крылышка ga olib keldim. Joyi zo'r. Sizlarga ham tavsiya beraman. Bu yog'i hamma bilsa kerak menimcha. Bugun oilaviy kun bizda. Vau! Papa! Nonmi nimasi? Arslan? Assalomu alaykum. Tog'lik joyga, tovuq joyga. Bo'ldi.